Assalomu alaykum. Bugungi darsimiz davriy kasrlar va ular ustida amallar, davriy kasr, oddiy kasr, unli kasrlar ustida birgalikda kelgan amallar haqida gaplashamiz. Xo'p, ularni quyidagicha misollar yordamida tushuntira boshlaymiz. Quyidagi misolimizni qaraymiz. Quyidagi misolimizda davriy kasrlar, oddiy kasrlar, unli kasrlar, davriy kasrlar va hokazo hamma davriy nima kasrlarimiz aralash kelgan. Bu kasrlarimiz ustida qanaq qilib amallarni bajarishimiz kerak? Xo'p, oldin ham aytib o'tgandik. Biz oddiy kasr, unli kasr, davriy kasrlarni ularni qo'shish, ko'paytirish, ayirish qoidasi yo'q. Shunda ularni qanaqa qilib bajarishimiz kerak? Yo ularni hammasini oddiy kasrga keltiramiz, yo hammasini unli kasrga, yoki hammasini davriy kasrga. Davriy kasrlarni qo'shish, ayirish qoidasi yo'q. Demak, ularni hammasini biz oddiy kasrga keltirishimiz kerak ekan. Hamma kasrlarimizni oddiy kasrga keltiramiz. Oddiy kasrga keltirishdan oldin mana bu birinchi ish, ikkinchi ish, uchinchi ish, to'rtinchi, beshinchi, oltinchi ish, mana bu yettinchi va nihoyat mana sakkizinchi ishlarimizni bajaramiz. Demak, birinchi ishdan bajarishni boshlaymiz. 2 taqsim 3 plus 5 taqsim 7. Ikkala kasrimizga maxraj 21 bo'ladi. Mana menga 7 tadan, mana menga 3 tadan bo'ladi. Xo'p, 7 kara 2 14 plus 3 kara 5 15. 14 ga mana buni qo'shamiz. 29 maxrajga 21. Xo'p, ikkinchi 2 taqsim 7 minus 1 taqsim 3 barobar bu kasrimizni qo'shamiz. Bunga ham maxraj 21 bo'ladi. Maminga 3 tadan, maminga 7 tadan. Demak, 6 minus 7. Xo'p, 6 minus 7. Buni qanaqa qilib ayirishimiz kerak? Bunaqa agar ayirishlar kelib qolganda e'tibor bering. Kattasidan kichkinasini ayirib, oldiga kattasining ishorasini qo'yib qo'yish kifoya. Ya'ni bu minus 1 taqsim 21 ga teng bo'lar ekan. Ana endi 3-chi qiladigan ishimiz. Xo'p, 29 taqsim 21 dan ayirib yuboramiz. Xo'p, minus 1 taqsim 21 ni. Bu kasrlarni aramizga ayirganimizda, mana minus, bu ham minus, ikkita minus matematikada ko'payganda bu plusni beradi. Demak, 29 taqsim 21 plus bo'lib ketib 21 barobar. Maxrajlari bir xil bo'lgan kasrni qo'shish o'rgatgandik. 29 ga 1 ni qo'shamiz, 30 bo'ladi. Buni qisqartirib qo'yamiz 3 ga, tepada 10 bo'ladi, mana 7 ga teng bo'ladi. Xo'p, ana endi 4-chi qiladigan ishimiz 0 butun davrida 5 plus 6 taqsim 7 kasrimizni hisoblaymiz. Bu kasrimiz, bu davriy kasr, bu oddiy kasr. Davriy kasrni oddiy kasrga qo'shish qoidasi yo'q. Buni oddiy kasrga o'tamiz. Ya'ni 5 taqsim 9 plus 6 taqsim 7. 9 bilan 7 ga maxrajimiz 63 bo'ladi. Maminga 7 tadan, maminga 9 tadan. Demak, 7 kara 5imiz bo'ladi 35 plus 9 kere 6'miz 54. Qo'shib yuboradigan bo'lsak, bu 89 taqsim 63 ga teng bo'lar ekan. Xo'p, ana endi 5-chi qiladigan ishimiz 0 butun davrida 4 minus 2 taqsim 7. 0 butun davrida 4 bu sof davriy kasr. Sof davriy kasrdan o'tish qoidasini o'tgandik. Bu 4 taqsim 9 bo'ladi, minus 2 taqsim 7 barobar. Ikkalasiga maxraj 63 o'zi bo'ladi. Maminga 7 bo'ladi, maminga 9 bo'ladi. Shunda 7 kara 4 28 minus 2 kara 9 18. 28 dan 18 ayirib oladigan bo'lsak, bu bo'ladi, xo'p, 10 ga teng. Mana maxrajda 63 qoladi. Xo'sh, ana endi 6-chi qiladigan ishimiz 4-chi ishi natijasi bilan 5-chi ishi natijasini qo'shib yuborishimiz kerak. 4-chi ishimiz natijasi bu 89 taqsim 63 bo'ldi plus, xo'p, 5-chi ishimiz natijasi esa 10 taqsim 63 bo'ldi. Barobar. Maxrajlari bir xil bo'lgan ikkita kasr qo'shilganda bu 99 bo'ladi. Maxrajimiz 63. İkkita kasrimiz ko'rinib turibdi, bu 9 ga qisqaradi. 9 ga qisqartirib yuborsak 11 bo'ladi, mana buni 9 ga qisqartirib yuborsak 7 bo'ladi. Demak, 11 taqsim 7 ga teng. Ana endi xo'sh, mana bu yerda 7-chi, 8-chi ishdan oldin biz mana bu yerdagi kasr, ya'ni 7-chi ishni bajarib olib, keyin 8-chi va 9-chi ishlarini bajarganimiz qulayroq. Xo'p, 7-chi ishni bajaramiz. 7-chi ishimiz birinchi kasrimizni tepasidagi natijani, ya'ni 3-chi ishi oxirgini natijasini 10 taqsim 7 ni bo'lib berishimiz kerak.
6-chi ishimizning natijasiga, ya'ni 11 taqsim xo'p 7 ga barobar 10 taqsim 7 turadi. Bo'lish ko'paytirishga almashib 7 tepaga chiqib maxrajga 11 tushadi. 7 lar qisqarishib ketib, bu yerda 10 taqsim 11 ga teng chiqadi. Xo'p, ana endi 8-chi ishimiz. 8-chi ishimiz 3.2 davrida 8 ko'paytirilgan 0.3 kasrini qaraymiz. Bu kasrimiz oddiy kasr mana bu, unli kasr mana bu davriy kasr. Unli kasrni davriy kasrga ko'paytirish qoidasi yo'q. Bu ikkalasini ham biz oddiy kasrga o'tishimiz kerak. Mana buni oddiy kasrga o'tamiz. 3.1 bitta raqam bo'lgani uchun 1.9, bu yerda bitta raqam 1.0, hammasini yozamiz. O'shanda 28, mana bu davr bilan butunning o'rtasidagi son 2 ga teng ayirib tashlaymiz. Xo'p, ko'paytirilgan bu yerda 3 taqsim 10 ga teng bo'ladi. Barobar. Xo'p, 3.90 ayirib olsak, mana bu 26 chiqadi. Ko'paytirib olsak, xo'p, 3 taqsim 10 ga teng. Mana buni qisqartirib olsak bo'lar ekan. Qisqartirsak 2 ga qisqartiramiz, 13 bo'ladi, mana bu 45 bo'ladi. Shunda 3.45 dan 13 ko'paytirilgan 3 taqsim 10 ga teng. 3 kere 45 bu 135. 135 ga mana qo'shamiz, 148. 148 taqsim 45 ko'paytirilgan 3 taqsim 10 bo'ladi. Mana bilan mana buni qisqartiramiz 15 tadan bittadan tepada shunda qisqarmaydi 148 taqsim 150 ga teng bo'ladi. Ana endi 9-chi ishimizning natijasi, 7-chi ishning natijasi, ya'ni 10 taqsim 11 ga qo'shib yuborishimiz kerak. 148 taqsim 150 mana natijamizda. Xo'p, bu ikkalasi maxrajimiz kattaroq son bo'ldi. Xo'p, ya'ni 150 ko'paytirilgan 11 ni o'zi bunga maxraj bo'ladi, chunki ikkalasi bu o'zaro tub son. Mana menga bo'ladi 150 tadan bo'ladi, mana menga bo'ladi 11 tadan. 150 ni mana menga ko'paytirib yuborsak 1500 bo'ladi, plus mana buni ko'paytiradigan bo'lsak, xo'p, 148, 148 mana bo'ladi 8, 12 ning ikkisi bir dilda 5, 6, 1. Bu 1628 bo'lar ekan. 1628 ga 1500 ni qo'shib yuboramiz. Bu 28, 11 ni biri bir dilda 2, 3 bo'ladi. Xo'p, mana buni ko'paytirib oladigan bo'lsak, 150 ni 11 ga 150 bo'ladi. Bu 0, 5, 6, 1, ya'ni 1650 ga teng bo'lar ekan. Buni noto'g'ri kasrga o'tib qo'ysak bo'ladi yoki shundoqligicha qoladi. Demak, bizga oddiy kasr, unli kasr, davriy kasr kelganda ularni birgalikda bajarish qoidasi yo'q. Shunday ekan, nima qilar ekanmiz? Bularni hammasini biz oddiy kasrga o'tkazib olib, oddiy kasrlar ustida amallarni bajarishdan boshqa ilojimiz yo'q ekan. Demak, shu tariqa mana shunaqa amallarni bajarishimiz mumkin ekan. Shu bilan davriy kasrlar, unli kasr, oddiy kasrlarga bag'ishlangan darslarimiz tugadi. Xo'p, xayr, sog' bo'lasizlar.